Zone X jamiyatidan mistik janrdagi intiqom audio seriali. Eslatib o'tamiz, ushbu audio serial 3D sifat darajasida bo'lib, naushnikda eshitish tavsiya qilinadi. Intiqom, 5-qism. Bahromjonning boshida juda qattiq og'riq turdi. Ikki qo'li bilan quloqlarini berkitdi. Ayolning arvohi biroz orqaga tisarildi. Erkak va qizaloqning arvohi esa Bahromjonga yaqinlasha boshladi. Bahromjon ortga tisarildi va darvozaga yopishdi. Darvozani ochish uchun bor kuchi bilan harakat qildi, ammo bo'lmadi. Oxiri yerga o'tirib qoldi. Shu mahal ayolning arvohi uning yonginasida paydo bo'ldi va fishillagancha shunday dedi. Sen bilmaysan. Ular juda vahshiy. O'sha kuni men va erim ishda edik. Qizimiz esa hozir sen yashab turgan hovlining sobiq egalari Sobir va Zebolarnikida qolishardi. Ularning farzandi yo'qligi uchun qizimizni o'zlarining farzandidek ko'rishardi. Kunlarning birida ishdan kelsam, qizimiz o'ynash uchun qishloq tomonga chiqib ketib qaytib kelmaganini aytib qolishdi. Qo'rqdim. Qizimsiz tura olmasdim. Atrofga alangladim, qizimni izladim, topolmadim. Yig'ladim. Erim ishdan keldi, qo'shnilar kech tushishi bilan biznikiga chiqishdi. Sizning qizingiz biznikidek bo'lib qolgandi, uni topishimiz kerak deb dod faryod solishdi. Hammamiz qishloqni har tarafidan qidirdik. Ammo qizimizni topolmadik. Aksiga olib, qaynotam va qaynonam haj safariga ketishgandi. Kelishlariga taxminan 17 kun bor edi. Qishloqdan qizalog'imizni izini ham topolmadik. Hech kim ko'rmagan, hech kim bilmaydi. Hammamiz qo'shni qishloqlarni ham izlash niyatida yo'lga otlandik. Erimning mashinasida ketayotgandik. Shu mahal Sobir aka rafiqasining topib qochayotganini aytdi. Hali qishloqchamizdan uzoqlashmaganimiz uchun o'zi ketishini va yo'l bo'yida tushirib qoldirishimizni so'radi. Men hayron edim. Axir mening yelkamga qo'lini qo'yib, qo'shni deb dod solib o'tirgan Zeboning birdan topib qochib qoldimi? Balki bu dard unga og'irlik qilgandir deb o'yladim. Zebo mashinadan tushganidan so'ng erim avtomobilini joyidan qo'zg'atdi. Yo'l tor, atrofda jarlik. Xayolimizda esa faqatgina qizimiz charx urardi. Shu mahal Sobir aka erimga mashinani to'xtatish kerakligini aytdi. Erim mashinani to'xtatdi. Bahromjon voqeaning davomiga qiziqar edi. Endi unda qo'rquv ancha kamaygan, shunchaki bu oilani kimlar bu ahvolga solganiga qiziqar edi. Ayol yana dod soldi, sochini yula boshladi, baqirdi, chaqirdi. Shu payt marhum erining ruhi tiliga keldi. Mashina to'xtaganidan so'ng qo'shnim nima bilandir boshimga urdi. Ko'zim tinib hushimni yo'qotdim. Biroz vaqt o'tganidan so'ng o'zimga keldim. Nima bo'lganini anglay olmay, sekin ortimga o'girildim. Va ne ko'z bilan ko'rayki, qo'shnim Sobir rafiqamni zo'rlayotgan edi. Rafiqamni bo'g'ib o'zining razilligini amalga oshirayotgan edi. Uning qilayotgan ishini ko'rib o'zimni tiyib tura olmadim. Bor kuchim bilan urardim. Negadir ta'sir qilmadi. Shu mahal cho'ntagini kavlab mana buni chiqardi. Dedi. Marhum arvoh qo'lidagi tig'i o'tkir buyumni ko'rsatib.
Şu bilen meni tomog'imga urdi. Nafas olishga qiynaldim. Ko'z oldim qorong'ulashib ketdi. Keyin rafiqamni rossa do'pposladi. Hammasini ko'rib turardim, ammo bo'yin tomiram uzilganligi uchun harakat qila olmasdim. Oxiri rafiqamni o'zini himoyalash uchun urinayotgan Sobirning yoqasiga tirmashgan qo'li jonsizlandi. Va sekin yerga og'ib ketdi. Qo'shnimni qilayotgan ishlarini ko'rib turardim. Vujudim jonsizlanib borar, nafas olishga harakat qilardim. Lekin qo'limdan kelmasdi. Qo'shni u yer bu yerini to'g'rilagan bo'ldi. Kiyimlarini kiyib mashinadan pastga tushdi. Shu payt bor kuchimni yig'dim. Uni o'ldirgim keldi. Sekin harakat qildim. Qo'limga tomog'imda sanchiliq turgan buyumni tortib oldim. Jon og'rig'ida biroz baqirib yubordim. Qo'shnim Sobir esa u yer bu yerga alangladi-yu, oyoq kiyimda chala bog'langan bog'ichni yechdi. Tobora jonsizlanib borayotgan tanamni endi boshqara olmay qolgandim. Qo'shnim menga yaqinlashdi-da, bog'ich bilan meni bo'g'a boshladi. Mana shu bog'ich bilan, mana shu bog'ich bilan, deya tomog'ida turgan bog'ichga ishora qildi. Ayol chinqirishda davom etardi. Qizcha yig'lardi. Shu payt osmonda chaqmoq chaqar. Bahromjon hamma voqealarni ko'z oldiga keltirdi. Naqadar vahshiylik xayolidan o'tkazdi. Yana osmonning gumburlagan ovozi eshitilardi. Bahromjon cho'chib atrofga alangladi. Arvohlar g'oyib bo'ldi. Atrof sokin. Faqatgina chaqmoqning gumburlashi va sekin yog'ayotgan yomg'irning shitir-shitir ovozi eshitilar edi. Bahromjon o'rnidan turdi. Biroz avval ochishga qiynalgan darvoza eshigini sekin o'ziga tortdi. Sal narida o'zining uyi ko'rinib turar ekan, uyi tomon shoshib ildam qadam tashlay boshladi. So'qmoq yo'llardan yurib, uyiga kelgan Bahromjonning usti boshi jiqqa ho'l edi. Kiyimlarini o'zgartirib, maftunaning yonidan joy oldi. Yarim tun bo'lsa ham ko'ziga uyqu kelmadi. Ko'zini yumib bugungi bo'lgan barcha ishlarni o'ylab yotar, voqealarni zanjir kabi birma-bir tizib chiqdi. Hayronman. Qotil chindan ham bo'yda avval yashagan odamlar bo'lganmi? Nega ularni o'ldirishgan? Yo'qolgan qizcha qayerda bo'lgan? Nega qizaloq ham o'lgan? Yo Rabbim, yana qancha sir-sinoatlaring bor ekana? Nima bo'lsa ham barchasini tagiga yetishim kerak. Hammasini aniqlashim kerak. Oz qoldi. Hammasini tagiga yetaman. Hozir esa uxlashim zarur. Erta tongdan reja tuzishim kerak. Bu voqealarni maftunadan qanday yashirsam ekan? Qiziq. Ertaga nima bo'larkin? Maftuna, qayerdasan? Bahromjon aka, xayrli kun. O'zingizga keldingizmi? Toqqa chiqib tushdim. Har xil giyohlardan olib keldim. Tez orada ko'rmagandek bo'lib ketasiz azizim. Xo'p, menga bir piyola achchiqqina choy damlab ber. İçib olsam otdek bo'lib ketaman. İşlarim bor. Norboy boboning yonlariga o'tib kelmasam bo'lmaydi. Nega tinchlikmi? Norboy bobo qishloqdagi nuroniy cholmi? Bugun ertalab kelib ketgandilar. Sizni so'radilar. Ozgina tobingiz yo'qligini aytgandim. Eh, attang zarur ishim bor edi, mayli tuzalib qolsin deb qishloq tomonga yana qaytib ketdilar. Norboy ota bilan biroz zarur ishimiz bor edi. Mana choy dadasi. Rahmat xotin. Birozdan keyin otaning yoniga o'tib kelaman. Sen xavotir olmagin. Ertaga borardingiz. Ko'cha salqin bo'lsa, siz hali betob bo'lsangiz. Yo'q. Bu ishni kechiktirib bo'lmaydi. Xavotir olma. Men ancha yaxshiman. Xo'p bo'ladi. Ancha o'ziga kelib qolgan Bahromjon Norboy boboning uyi tomon keta boshladi. Manzilga yetib kelib, darvozani taqillatdi.
hozir. Assalomu alaykum ota. Iya, Bahromjon, bu senmi? Tobi yo'q deyishgandi. Tuzalib qoldingmi bolam? Ha bobo, ancha tuzaldim. Sizga bir ikkita savollarim bor edi. Xo'sh, qani bolam aytchi. Biz yashab turgan uyning avvalgi egalari qayerga ketishganini bilmaysizmi? Yo'q bolam. O'g'lim, qizim va nabiramning o'limidan keyin ularning ruhlari shu uyda kezadi. Sizlar yashab turgan uyda 6-7 kishi kelib yashab ko'rishdi. Hammasi qochib ketishdi. Hatto men ham o'tgan yil bir oz muddat yashab ko'rdim. Bo'lmadi. Yurak yutib umr bo'yi yasholmas ekanman. Asl egalari esa 3 yildan beri shaharda yashashadi. Bu uyni hujjatlarini sen sotib olgan odamga topshirib ketishgan. O'sha odam orqali topib ko'rsang bo'ladi, bolam. Ha, tushunarli. Men u odam bilan telefon orqali gaplashganman. Rahmat ota, men shaharga borib kelishim kerak. Rollarda Imran, Asilzoda Alimova, Anzor, Yosul, Kamina Jammuzi hamda Zon X jamoasi. Montaj ustasi DJ Only. Muallif Zon X jamiyati. Zon X. Asl haqiqat, asl jamiyat.